Bugün mana shu davramizda Shohzoda yu Malika nomlarga ulug' bo'lib, to'yxona to'ridan yuragimizning joyidan joy oladigan Siroj o'g'limiz bilan Fatima qizimizni to'yxona to'ridan yuragimizning joyidan joy olib, chiroyli qarsak olqishlar bilan, payondozlar karvoni, cholg'os boblari bilan to'yxona to'riga to'ylar muborak sadosini kutsak deymiz. To'ylar muborak bo'lsin.
davralar sursin. Dunyoga kel sen davralar sursin. Baxtli bo'linglar, osha qaringlar, davron suringlar, yuzga kiringlar. Yara ha Qoşa qarib baxtli bo'ling. La la.